Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Hozirgi kunda ommalashib borayotgan PVH panellar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. PVH panellar Stroy Center magazinida sotuvda mavjud. Buni qayerga ishlatamiz deganlarga hammomga, oshxonaga, dekorativniy joylarga ishlatsa bo'ladi. Buni devorga qanday yopishtiriladi degan savolga oddiy germetik bilan devorga yopishtirsa bo'ladi. Juda ajoyib, noodatiy tarzda chiqadi. Buni razmerlari 244 ga 122. Bu suv o'tkazmaydi. Buni har xil turlari mavjud Stroy Center magazinida. Hozir sizlarga yana kichkinalarini ko'rsatib o'tamiz. Bu ko'rib turganlaringiz panel PVH ni dekori, ya'ni uni hozir ko'rsatganligimiz katta PVH larga qo'shimchaga ishlanadi. Dekorativniy joylarga hozir videoni oxirigacha ko'rsangiz, qayerga qanday qo'llanilishi, qanday chiqishlarini, rasmlarini ko'rsataman.